Menga kelib tushayotgan savollardan bittasiga javob, har gal odam qo'shganda yoki barmoq qo'shadigan bo'lsangiz, sizlarni chaqirishimizga to'g'ri keladimi deb so'rashyapti. Yo'q. Uylarga borganimizda biz ko'zinglarni oldida hammasini zavodskiy настройкаga сброс qilib beramiz. Zavod tomonlama qanaqadir parol yoki отпечатка palisda qolib ketgan bo'lsa, hammasi сброс bo'ladi. Undan keyin hammasini o'zingizlar aytgan tilga qo'yib beramiz. O'zingizlar hammasini настройка qilasizlar, biz aytib turamiz. Xohlasanglar shuni hammasini video syomka qo'yasizlar. Xohlasanglar masalaga Telegramga o'zingizlarga video qo'llanmasini yuboraman. Ikkinchi savolimizga keladigan bo'lsak, buni nimasi o'zbekcha, menyusi o'zbekchami yoki o'zbekcha ovoz chiqaradimi deb so'rashyapti. Bugungi videomizda masalaga mana shuni hozir настройкасini ko'rsatmoqchiman. Xulosa o'zingizlardan bitta laykka ayamaysizlar. Menyusiga kirib olish kerak. Menyusiga kirish звездочка, решетка. Administratorni tekshirish. Ko'rasizlar, o'zbekcha gapiryapti. Bu meni parolim, sizlarda o'zingizlarniki bo'ladi. Reshetkani bosib kiriladi. 2. Foydalanuvchini o'chirish. 3. Tizim moslamalari. 4. Tizimning so'rovi. Ko'rasizlar, yozuvlari hammasi lotincha va o'zbekcha gapiryapti. Если вы хотите, можете поставить rусский язык. Al agar sizga qozoqcha kerak bo'ladigan bo'lsa, unda bir knopkani so'yga bo'ladi. Agar sizlar smart zamokumizning настройкаларida qiyinchilikka duch keladigan bo'lsanglar, albatta o'zimizni yillar davomida sizlarga tekin konsultatsiya bilan yordam beramiz.